بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أسرار العظماء ulug'larning sirlari deb nomlanadigan darsimizni navbatdagisi. Mana ikki darsdan beri hadis ilmini, amirul mu'minini, muhaddislarning sultoni, siz bilan bizning yurtimizning faxri, umuman inson zotini faxri bo'lgan Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy rahmatullohi alayhi haqida dars qilayotgan edik. Kechagi darsimiz oxirida Bag'dod ahli u kishini ilmini sinashligi uchun 100 ta hadisni, matnini, sanadini birini ikkinchisiga aralashtirib almashtirib 10 ta odam so'raganligini aytdik. Va Imom Buxoriy bularda hammasini eshitib turib, bilmayman, bilmayman deb to'plab turib, 100 ta hadisni aytib bo'lganidan keyin 10-10ga qo'yib berdi. Bu Imom Buxoriyni qanchalar Alloh taolo bir ulkan aql bilan, ulkan bir xotira bilan taqdirlaganligini guvohlik bo'lamiz bu bilan. Xuddi shunga o'xshagan ish, birodarlar, Samarqandda ham bo'lgan. Abdul Azhardan rivoyat qilinadi. Samarqandda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisini talab qiladigan ahli hadis bo'lgan ilmli kishilardan 400 tasi 7 kun mobaynida Imom Buxoriyni sinab adashtirmoqchi bo'lishdi. 400 tasi bir hafta. Isnodi, sanadi shomliklardan bo'lgan hadislarni tanlashdi. Ularni iroqliklarning sanadiga aralashtirishdi. Yamanliklarning sanadiga ikki haram ahlining sanadini aralashtirishdi. Hammasi sahih hadis, lekin sanadlari bir-biriga aralashib yuborildi. Imom Buxoriy ularni birontasi adashmasdan hammasini to'g'rilab, aniq-aniq qilib aytib berdi. 400 ta olim 7 kun mobaynida u kishini sinayapti, adashtirmoqchi bo'lyapti, lekin buni iloji bo'lmayapti. Albatta, bu Alloh taoloning u kishiga bergan ulkan inomi edi. Buxoroning valisi Ibn Abi Ja'far aytadi. Muhammad ibn Ismoil aytdi. Bir hadis borki, uni Basrada eshitib, Shomda yozganman. Yana bir hadiski, uni Shomda eshitib, Misrda yozganman. Men, ey Abu Abdulloh, to'liqlikchami? Hammasini yoddan bilasizmi dedim. Imom sukut qilib qo'ydi. Qanaqa savol deganida bu? Imom Buxoriy hikmat sohibi edi, nur egasi edi. U kishini ilm haqida aytgan so'ziga quloq solamiz. Muhtoj bo'linadigan narsa borki, bas u kitob va sunnatda bor. Ya'ni odam zoti ilmdan nimaga muhtoj bo'lsa, Qur'onda bor, sunnatda bor. O'zi haqida aytadi. Sahihni saqimdan ajratmagunimcha, ya'ni sahih hadisni saqim, kasal hadisdan ajratmagunimcha, fiqh, ray va mantiq kitoblarini o'qimagunimcha, ko'rmagunimcha hadis aytgan o'tirmadim. Yana aytadi, dunyo zikridan bo'lgan so'zlarni ham Allohga hamd aytish bilan boshlayman. Yoqub alayhissalom haqida mana Yusuf surasida o'qisak, tafsirida keladi. Yoqub alayhissalom biz tomonidan berilgan ilm egasi edi deydi Alloh taolo. Nima ilm edi u desa, bironta jumlasini, bironta gapini Alloh degan so'zdan xoli qilib gapirmas ekan. Bir o'ylab ko'ringlar-da, necha marta Alloh deymiz biz. Yoqub alayhissalom bironta bir jumlasini, bironta gapini Alloh degan so'zdan xoli qilib gapirmagandek, Imom Buxoriy nima gapini gapirsa, albatta Allohning ismi bilan boshlab, bismillah bilan boshlagan edi. Bakir ibn Munir aytadi, Abu Abdulloh Buxoriyni shunday degani eshitganman. Imom Buxoriy aytardi, Allohga yo'liqqanimda meni g'iybat qilganim uchun hisob qilmaydi deb umid qilaman. Ya'ni qiyomatda Alloh meni g'iybat uchun hisob kitob qilmaydi deb umid qilaman. Albatta bu gapini birodarlar asli bor. Bu gapini tagi bor, sababi bor. Imom Buxoriy birovni g'iybat qilmagan edi. Birodarlar, mana hadis ilmida mana jarh ta'dil degan ilm bor. Bu mana shu hadisni rivoyat qilgan kishilarni ishonchlisini ishonchsizdan ajratishligi. Tushunarlimi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini odamlar rivoyat qilishgan. Sahobalar sodiq, siqo odamlar bo'lgan, rostgo'y bo'lgan. Ammo ulardan keyingi davrdagi odamlarni holini bir qarashlik kerak bo'lgan. Bunisi zaif, bunisi esarroq, bunisi ancha-muncha yolg'on gapiradi. Mana shu roviylarni kimisi ishonchli, kimisi unchalik emas ajratadigan ilm jarh va ta'dil deyiladi.
İmam Buhari Allah meni g'ibat uchun hisob-kitob qilmaydi deb umid qilaman degan gapiga sabab bor. Mana Bakir ibn Umar aytadi, İmam Buhari'ni jarh va ta'dildagi so'zlarga qaradim va uni taqvosini bilib oldim. Ana shu hadisni rivoyat qilgan odamlarning ichidan bittasi yolg'onchi bo'lsa, mana odam yolg'onchi deyish kerak. Endi yolg'onchi desiz bu g'ibat. Siz aytayotgan sifat o'sha siz aytayotgan odamda bor bo'lsa va uni eshitsa siz aytganingizni xaposa g'ibat bo'ladi. U qora dedingiz. U oq dedingiz. U semiz, u oriq dedingiz. Ya'ni bor shunda. Siz uni aytdingiz, eshitsa xap bo'ladimi? G'ibat bo'ladi. Imom Buxoriy shu yerda boyaga ishonchsiz bo'lgan yoki bo'lmasam yolg'onchi bo'lgan odammi? Yolg'onchi desa ilm shuni taqozo qilyapti. Ammo Imom Buxoriy mana shu joyda ham, hatto yozayotganda ham g'ibat qilmasdi. Shuning uchun Bakir ibn Mundir aytayaptiki, mana shu jarh va ta'dilda odamlarga berayotgan bahosidagi so'zlarini qarab turib, qanchalar taqvo ekanligini tushundim deydi. Masalan, Imom Buxoriy bir odamdan hadis olish mumkin emasligini aytmoqchi bo'lsa, kazzob, yolg'onchi demas ekan. Aytar ekanki, u munkarul hadis, ya'ni so'z inkor qilingan deb qo'yar ekan, yoki maskutun anhu, u kishi haqida sukut qilingan deb qo'yar ekan, yoki bo'lmasam fihi roy, bu odam haqida mulohaza bor deb qo'yar ekan. Biz ham o'rgansak bo'ladi shuni. O'zini shogirdlariga ham xuddi shu narsani ta'lim berib aytardiki, men agar bir kishi haqida bu kishi haqida mulohaza bor desam, bilingki u kishi muttaham vohin ekan deydi. G'irt yolg'onchi ekan. Omilar. Shu g'irt yolg'onchi degan gapni hadisda tuzatishlik uchun aytish kerak. Lekin shu yerda ham nima deyapti? Bu odam haqida ozgina mulohaza bor deb qo'yar ekan. Shuning uchun Imom Buxoriy qiyomat kunida Alloh meni g'ibat uchun hisob-kitob qilmaydi deb umid qilaman der ekan. Subhanalloh. Bu albatta u kishining taqvosiga dalolat qiladigan bir holat edi. Hatto yozganida nima qilmas ekan? G'ibat qilmas ekan. Muhammad ibn Abi Hatim Imom Buxoriyga ko'p ham suhbat bo'lgan inson edi. U aytadi, Abu Abdulloh bilan bir xonada tunab qolsak, ko'p bo'lar edi. Saharga yaqin turib namozga turar edi. Lekin bizni o'g'atib bezovta qilmas edi. Shunda nimaga meni ham o'g'atmaysiz namozga? Siz bizni yoshingiz katta bo'lsa, biz yoshroq bo'lsak desa, ha, siz yoshsiz. Sizlarni uyqularda bezovta qilishni xohlamayman der edi. Axloq, muomala. Biz faqat birodarlar ilmli bo'lgangina odam haqida gapirmayapmiz. Xulq. Biz o'qiyotgan ilmimiz, o'rganayotgan ilmimiz, bizni xulqimizni, muomalamizni yaxshi qilmayotgan bo'lsa, bu ilm ilmmas ekan. Yoki bizga bu ilm yuqmabdi. Imom Buxoriy aytadi, Nishopurga kelib, jamiyada o'tirganimda Amr ibn Zarora va Ishoq ibn Rohvayalar Nishopurning amiriga meni kelganimni xabarini yetkazishdi. Ya'ni meni kimligimi, hadis ilmidagi bilimimi yetkazishdi-da, borib shu odamdan ilm olmaysizmi? Deyişdi. Yani Nishopurga bir begon odam keldi, amiriga borib ilm o'rganmaysizmi shundan deyildi. Uzr aytdi. Aytdiki, men to'g'ri kelgan begona odamdan ilm olaveramanmi dedi. Har qanday zamonda hasadgo'ylar bo'lgan. Shunda ana shu Imom Buxoriyni bo'yiga martabasi, odamlar orasidagi hurmatini ko'rib qalbida ozgina bir g'araz bor odamlardan bittasi aytdiki, bizga xabar keldiki, Buxoriy o'zi namozni to'g'ri o'qiy olmasmish. Imom Buxoriyga shu so'z yetkazishuvdi, eshitib turib kuldi. Kulib turib aytdiki, agar men haqimda shunday deyilgan bo'lsa, xohlasam hozir shu o'rnimdan turib ketmasdan avval 10 mingta faqat namoz haqida bo'lgan hadislar beraman dedi. Namoz haqida aytilgan 10 mingta hadislar beraman shu majlisdan turmasdan, agar xohlasam dedi. Imom Buxoriy va Abu Bakr al-Buxoriy o'rtasida Sufyonning hadislari haqida munozara ketib qoldi. Abu Bakr Buxoriy ham muhaddislardan, Imom Buxoriy Muhammad ibn Ismoil ham muhaddislardan. Abu Bakr Buxoriy Sufyonning hadislarini hammasini bilaman deradi. Lekin Imom Buxoriy bilan Muhammad ibn Ismoil bilan bahs qilganida Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy Abu Bakr Buxoriyga u bilmagan Sufyonning hadislaridan 200 tasini aytib berdi.
Shunda Abu Bakr dedi: "Ilmda peshqadam, basir bo'lgan, bu kishiga o'xshagan insonni ko'rmaganman." Muhammad ibn Abi Hatim aytadi: "Imom Buxoriyni shunday degan eshitganman. Balxga keldim. Bas u yerlik ahli hadislar mendan nechta kishidan hadis rivoyat qilgan bo'lsam, ularning har biridan bittadan hadis aytib berishimni talab qilishdi." Ya'ni nechta roviydan hadis eshitgan bo'lsangiz, hammasidan bittada aytib bering dedi. "Mingta roviydan mingta hadis aytib berdim" dedi. Bir o'tirganda akalar mingta roviydan mingta hadis aytib beryapti. Biz eshitib qo'yib quloqimiz o'rganib qoldi 2 kundan beri bunaqa narsalar, fenomenalni narsalarni eshitib. Bunda o'ylab ko'ringlar, bir o'tirganda 50 ta hadis aytib bera olamizmi? Bu fenomen bizni zamon til bilan aytganda. Abu Ja'far aytadi: "Men Muhammad ibn Salamning oldida edim. U menga aytdiki, ozgina ertaroq kelganingda 70 mingta hadisni yoddan bilgan yosh bolani ko'rsatardim" dedi. 70 mingta dedi. "Ha, 70 mingta dedi. Bas qidirib uni topdim. Imom Buxoriyni yosh bolaligida topdi. Unga qarab turib, "Siz 70 mingta hadis yodlaganmisiz" dedi. Imom Buxoriy: "Ha, bundan ham ko'proq yodlaganman" dedi. "Qaysi sahoba yoki tobeindan hadisni rivoyat qilib sizga aytsam, ana shu kishini, sahobaniki tobeinni, qachon tug'ilganini, qachon vafot etganini, qayerda yashaganini aytib beraman. Qaysi sahoba yoki tobeindan hadis aytgan bo'lsam, shu hadisimni quvvatlaydigan Qur'ondan bitta oyat bilaman yoki shu hadisni quvvatlaydigan yana bitta hadisni bilaman" dedi. Ibn al-Ahrom aytadi: "Ashoblarimiz ularning oldiga Buxoriy kelganida shunday deyishgani eshitganman. Nishopurga Imom Buxoriy kelganida uni kutgani tuya, eshak mingan, piyoda yurgan odamlardan tashqari ot minib chiqqanlarning o'zi to'r ustida edi. Yosh yigitni shaharga kelayotganini eshitganda shu shaharni ahli kutgani chiqyapti, xuddi poshshoni kutgani chiqqandek." Ehtimol odamlar Buxoriyni, Imom Buxoriyni taqvodor bo'lganiga uchun shunchalar yaxshi ko'rgan bo'lsa kerak. Taqvodor bo'lgani uchun. Alloh taolo bir bandani yaxshi ko'rsa, Jabroil alayhisalomga aytadi hadisni ma'nosi: "Ey Jabroil, men falon bandani yaxshi ko'rdim, sen ham yaxshi ko'r." Jabroil samo ahliga aytadi: "Ey samo ahli, maloikalar, Alloh falon bandani yaxshi ko'rdi, men yaxshi ko'rdim, sizlar ham yaxshi ko'ringlar." Samo ahli hammasi yaxshi ko'radi shu odamni. Samo ahli yer ahliga aytadi: "Ey yer ahli, Alloh, Jibril va biz falon bandani yaxshi ko'rdik, sizlar ham yaxshi ko'ringlar" deydi. Siz bilmaysiz nimaga yaxshi ko'rayotganligingizni, lekin shu odamga nisbatan qalbingizda iliqlik bo'ladi. Dadangiz emas, domlangiz emas, shepingiz emas, akangiz emas, ukangiz emas, lekin nimadagadir qalbingizda o'sha odamga nisbatan iliqlik bo'ladi. Bu Alloh yaxshi ko'rganligini belgisi. Taqvodorligiga bir misol. Muhammad ibn Abi Hatimdan rivoyat qilinadi: "Bir kuni Imom Buxoriy o'zini hamrohlari bilan kamondan o'q otib mashq qilgani tashqariga chiqishdi. Bir ko'prikda shu ustuniga, yog'ochiga kamondan o'q otishayotgandi. Buxoriyda otgan o'q kelib sayildida, yorib qo'ydi hali yog'ochni. Imom Buxoriy yugurib kelib sug'urdida, xafa bo'lib, noqulay ahvolga tushib qoldi. Yonidagi sherigiga qarab turib: "Siz, sizga ozgina xizmatim bor" dedi. "Nima xizmatingiz bor?" "Abu Ja'farni yoniga boring. Mana bu ko'prikning egasini topib aytsin. Buxoriy ko'prigingizni bir yog'ochini yorib qo'ydi. Uni boshqa yog'ochga almashtirishga ruxsat bersin yoki pulini to'lashlikka ruxsat bersin." Abu Ja'far bu ko'prikning egasini topdi. Bu kishi Hamid ibn Qantor ismli kishi edi. Imom Buxoriyda elchisi kelib, Buxoriyda talabini aytganida Ibn Qantor: "Borib Abu Abdullohga salom ayting. Keyin bu mushkuladan ozod ekanligini ayting. Keyin yana ayting, meni moli dunyoyim hammasi u uchun fido" dedi. Imom Buxoriyga bu xabar kelganida xursand bo'lganidan yuzlari yorishib ketdi-da 300 dirham pulni sadaqa qilib yubordi. Imom Buxoriyning shaxsiyati. Imom Buxoriy bilan deydi u kishini do'stlardan biri: "Bir bog'ga ziyofatga bordik. Bog'ni egasi o'zini bog'ida qattiq mehnat qilgan, juda ham chiroyli ko'rinishga keltirgan, o'tiradigan joylar tayinlagan, suvlar oqizib qo'ygan. Buxoriy kelganidan keyin haligi bog'ni egasi faxrlanib: "Ey Abu Abdulloh, bog'im haqida nima deysiz?" dedi. Imom Buxoriy: "Bu shu dunyo hayotining ziynati" deb qo'ydi.
Ammo Allohning huzuridagi narsa yaxshiroq va boqiyroq dedi. Imom Buxoriyni mana shunday martabaga yetishiga sabab bo'lgan inson otasi. Ilmli odam edi. Ilmlilarni hurmat qilar edi. Ilmlilarni duosini olgan edi. Ulug' zamonasidagi ulug' insonlarning suhbatida bo'lgan edi va halol luqma yegizgan edi. Imom Buxoriyning otasi, mana o'tgan darsda aytdik, vafot qilishidan oldin aytgan edi. Bor moli dunyoimdan na harom yo'l bilan, na shubhali, nopok yo'l bilan topilgan bir dirhamni ham bilmayman. Ya'ni harom shubha yo'q degan edi. Shu gapini Imom Buxoriy yetkazishdi. Otangiz vafotidan avval mana qada dedi. Imom Buxoriy eshitib turib, kishi o'limi oldida rost gapiruvchi bo'ladi dedi. Husayn ibn Muhammad Samarqandiy aytadi. Imom Buxoriyda ko'p yaxshi xislatlar bor edi, yana ularga yana 3 ta qo'shimchasi bor edi. Birinchisi oz gapirar edi. Ikkinchisi odamlarni qo'lidagi narsadan ta'ma qilmas edi. Uchinchisi odamlar bilan ovora bo'lmas edi. Ishi yo'q odamlar bilan. Imom Buxoriyning tirishligi nima bilan edi? Inshaalloh buni ertaga Alloh nasib qilsa gaplashgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu